Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilar va bizning obunachilar. Navbatdagi zinalarimizni ham qilib berganmiz, opalkalarni yechib berdik. Bu yerga bez stoyka qilib berganmiz, shuni hisobiga kobra yasab berganmiz. U tarafda va bu yoqda ham bor. Bu yerda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Zinayu. Qayerda bo'lgan? Mana Profil pastiga yozib qoldiramiz. Mana manalich. Manalich bunaqasi 13 metrga tushgan, bunaqasi 1.20. To'rtta bunaqa arka xizmatlarni qilib berganmiz. Baquvvat bo'lish uchun. Ustiga chiqib sakrab ko'ra olasizlarmi? Mashinaning gaplari borku, stoka putoka kerak emas. Stoka kerak emas. Mana. Shagutlar ham obzor yorib yuboradi. Uy egalari ham xursandlar. Xudo xohlasa chiroyli chiqqan ishlarimiz. Ko'rib baho beraverasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.